Biroz daqiqalardan so'ng Boysun bahori ochiq folklor festivalining rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Xo'sh, o'zi bu yilgi Boysun bahori avvalgilar bilan nimasi bilan farq qilyapti? Biz ushbu savol bilan viloyat hokimi Ulug'bek Berdiqobilovichga yuzlanamiz. Ulug'bek aka, mana avvallari Boysun bahori 2 kun davomida o'tkazilar edi. Lekin bu yil esa muddat uzaytirildi, manzil ham o'zgartirildi. Bunga sabab nima bo'ldi va shunga yarasha natijaga erishilyaptimi? Boysun bahorini haqiqatan siz to'g'ri aytdingiz. Oldin yillarda qisqa muddat o'tkazilgan. Bugungi kunda biz Surxondaryoni mana shu inson sivilizatsiyasidagi o'zini o'rni mavzusini kengroq yoritib berish maqsadida bu yil bir hafta davomida mana shu tayyorgarlik ko'rdik. Hamda butun yurtdoshlarimiz kelib bemalol aylanib tomosha qilib Boysunning bugungi haqqoniy bahorni ko'rish, bu bir kunda hech narsa gulgur bo'lmaydi, to'g'risini aytishimiz kerak. Ham bu turistik shahar tashkil qilindi. Bu shaharda har bir tuman o'zini pavilyonlar bilan qatnashyapti. Har bir o'zini urf-odatlari, qadriyatlarini saqlagan holda ko'rsatib berishyapti. 31 ta davlatdan 1000 ga yaqin xorijiy turistlarimiz ham tashrif buyurgan. O'z navbatida shu Surxondaryoni bugun butun dunyoga tanonim bo'lish maqsadimiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.